O'zbekiston Milliy arxivi respublikadagi yagona va Markaziy Osiyodagi eng yirik arxivlardan biri bo'lib, bugun 3 mingdan ortiq fondlarda 1 million 800 mingdan ortiq saqlov birligida hujjatlari bor. O'z arxiv agentligi tarixchilarni qiynab kelgan muammolardan biri, Turkiston general gubernatorining 1917-yilgacha bo'lgan arxiv materiallarini maxfiy hujjatlar qatoridan chiqardi. Endilikda tarixchilar arxiv o'quv zallariga kelib, mana shu hujjatlar bilan tanishishlari va tadqiqotlarda foydalanishlari mumkin. Bu mana maxfiylikdan chiqqan bu hujjat, bu bevosita mahalliy tilda yozilgan hujjat bo'lib, Turkiston general gubernator kanselariyasiga Qashqar o'lkasini fuqarosi noma bilan murojaat qiladi. Bevosita savdo ishlari olib borishga ruxsat so'ragan. Ko'rib turganingizdek, bizning tariximizga oid eng muhim manbalar, ko'plab arxiv hujjatlari maxfiylikdan chiqarildi. Chunki o'tmishimizni o'rganishda, bugungi kunimizning har jabhasini tarix sahifalariga muhrlab, kelgusi avlodlarga yetkazishda, nodir va noyob manbalarni asrab avaylash hamda ulardan keng jamoatchilikni bahramand etishda arxivlarning o'rni beqiyos. Arxiv fondlari orasida 1917-yilgacha bo'lgan hujjatlar muhim o'rin tutadi. Ushbu davr biz uchun ta'bir joiz bo'lsa, ochilmagan qo'riqdir. Prezidentimiz farmonlariga muvofiq davlat arxivlarida saqlanayotgan 1917-yilgacha bo'lgan maxfiy hujjatlarni maxfiylikdan chiqarish bo'yicha chora-tadbirlar belgilangan edi. Biz mana shu topshiriqni ijrosini bajarish maqsadida O'zbekiston Milliy arxivida saqlanayotgan 1917-yilgacha bo'lgan O'zbekiston Milliy arxiv fondiga kiritilgan maxfiylik rejimida saqlanayotgan hujjatlarni o'rganish natijasida maxfiylikdan chiqarish ishlarini amalga oshirdik. Bu bevosita tarixiy davr hisoblanadi. Turkiston o'lkasining markazi bevosita Toshkent shahri bo'lgani uchun barcha hujjatlar mana shu Turkiston o'lkasiga tegishli Turkiston general gubernator kanselariyasida saqlangan bo'lib, mana shu fond bizning O'zbekiston Milliy arxiv fondida saqlanadi. Mana bu 1870-yilda yaratilgan Samarqand mudofaa qal'asi rejasi xaritasi. Bu hujjatlar esa 1878-yilga tegishli. Ular Turkiston general gubernator devonxonasida saqlangan manbalardir. Hujjatlarning aksariyati rus va o'zbek tillarida, ko'pchiligi arab alifbosida yozilgan. Mana bu pochta markasiga e'tibor bering. Bu ham o'sha paytlardanoq pochta xizmatlari qat'iy talablar asosida rivojlanganini ko'rsatadi. Shu kabi qimmatli manbalarning keng jamoatchilikka foydalanish uchun taqdim etilishi yurtdoshlarimiz, xususan ilmiy tadqiqot olib borayotgan yoshlar uchun ayni muddao bo'ldi. Lobar Po'latova, Asror Ibrohimov, Yoshlar.